Chayka lablar yana trendda. Barcha kosmetologlar shunaqa shakldagi tug'ma lablarni to'g'ri shaklga, tabiiy formaga keltiraman deb kurashib yurgan bir paytda, o'sha Sharqiy Osiyo davlatlaridagi xirurglar esa lablarni shu texnika bilan chayka qushiga o'xshatib berishyapti. Eng qiziqarlisi, bu operatsiya epidemiya singari boshqa kontinentlarga ham tarqalmoqda. Bu operatsiyaning mohiyati shundaki, xirurg lablarning ikki yon tomonidan to'qimalarni kesib olib tashlaydi va qarabsizki, lablarning o'rtasida xuddi qushning tumshug'iga o'xshagan do'mboqcha qoladi. Bu esa o'sha chayka qushining shaklini eslatib turadi. Xo'sh, nimaga chayka lablar modaga aylandi? Bunaqa shakldagi lablar tabiatan chaqaloqlarda va yosh bolalarda kuzatiladi. Bu operatsiyani qildirmoqchi bo'lib yurganlar esa o'sha chaqaloqlar va yosh bolalarga havas qilib, taqlid qilib, o'shalarga o'xshash maqsadida xirurgning huzuriga borishmoqda. Agarda keyinchalik bu lablarni o'zini oldingi holatiga qaytarishni istab qolishsa, qayta korreksiya amaliy jihatdan juda ham qiyin o'tishi yoki bo'lmasa umuman to'g'rilab bo'lmasligi mumkin. Hattoki fillerlar ham bu borada ojizlik qilib qolishi mumkin. Eng yomoni, operatsiyadan keyin lablarni tortib turadigan, ularni deformatsiya qilib turadigan shramlar qolib ketadi. Shuning uchun biz bu operatsiyani qildirmaslikni tavsiya berib qolamiz. Reaksiyalaringizni kommentariyda qoldiring.